Muhtarama xonimlar, aziz opa-singillar, kutib oling. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Ona zoti eng katta baxtiyorlik his etadi qachon uni farzandi baxtiyor bo'lsa. Qachon his etadi millati baxtiyor bo'lsa. Ana shunda eng to'g'ri yo'lni bizga kim ko'rsatadi? Faqat va faqat ayollar. Fidoi xotin-qizlarimiz millatimizni, xalqimizni oltin fondi desak aslo mubolag'a bo'lmaydi. Barchamizga doimo tog'dak tayanch bo'lib kelayotganingiz uchun sizlarga butun O'zbekiston xotin-qizlariga shukr minnatdorchilik bildirmoqchiman. Yurtimiz ayollarini 8 mart xalqaro xotin-qizlar kuni bilan samimiy muborakbod etaman.